Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka-uka opa singillar, akalar, xudo xolisa mana bugun sizlarga ma'lumot berib o'tamiz akalar, o'yinimiz haqida to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. O'yinimiz davom etyapti akalar, 500 rubllik o'yinimiz, 2-chi turimizga start berganmiz, xabaringlar bor akalar, ushbu o'yinimiz davom etyapti. Bu o'yinimizda akalar 250 dona biletimiz qoldi. Jami bo'lib 250 dona biletlarimiz qoldi akalar. Biletni olinglar, o'ynab omad sinab ko'ringlar akalar. 999 dona bilet bor akalar jami o'yinimizda. Bilet narxi 500 rubl, 5 ta bilet olgan odamga 2 dona bonusimiz bor akalar. 10 ta bilet oladigan odamga 3 dona bonusimiz bor akalar. Barchalarga o'yinimizga o'tib, omadingizni sinab ko'rishinglar taklif qilamiz akalar. Ekranda turgan raqamlarda Sberbank kartamiz ulangan ushbu raqamga Sberbankdan 500 rublni o'tkazamiz akalar. Chekini WhatsAppdan ushbu raqamga shunday jo'natib qo'yamiz. Sraz o'yinimiz ishtirokchisiga aylanamiz. Bizga cheki kelgandan keyin akalar 2 soatda uzoq bilan bilet egasi bo'lasizlar akalar. Har kuni kechki payt soat 20:00 da Moskva vaqti bilan o'yinimiz bo'lyapti. Mini o'yinimiz bo'lyapti akalar. Bu mini o'yinimizda 250 rubl bilet narxi akalar. O'yinimizda qatnashmoqchi bo'lganlar 250 rubl akalar, 250 rubl evaziga 500 rubllik bilet sohib bo'lish imkoniyatiga egasizlar. Barchalarga omad tilaymiz. Sraz o'tib o'ynab omad sinab ko'ringlar. Bizni kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun akalar likeni bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, podpiskani bosib qo'yasizlar. Telegram kanalimiz bor. Telegram kanaliga o'tadigan bo'lsangiz, bu yerda sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tiladi akalar. 3-chi turimizga akalar bitta Gentra, bitta Cobalt avtomashinasini uje olib qo'ydik. Qora rangda Gentramiz, oq rangda Cobaltimiz. Kommentariyada yozinglar akalar, 2-chi Gentramizni qora qilaylikmi, oq qilaylikmi, shuni ham yozsanglar, sizlarga javob berib o'tamiz. Barchaga birdek omad tilagan holda o'ynab omadingizni sinab ko'ringlar. Gazini bosinglar akalar, poddeshkada bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa mashinalarni ham egasiga, pullarni ham egalariga sog'-salomat sizlar bilan birgalikda topshiramiz. Gazini bosamiz akalar.